Bugün xayriya jarayonlarida uchrayotgan qator muammolarni o'rtaga tashlaymiz. Mashinaliklar ko'payib ketgan xolos. O'zini soxta o'sha becharalar qilib ijtimoiy tarmoqlarga joylaydiganlar bor. Qo'shtirnoq ichida PR deyishimiz mumkin. Bu hozirgi paytdagi g'irt uchiga chiqqan firistlik bo'ladi, endi firibgarlik. Bu davlat prezidentimiz ajratayotgan pullarni bir manzilli yo'naltirishni xohlardim-da. İctimai tarmoqlarda yetishmovchilik sababli odamlardan yordam so'rab murojaat qilayotganlar tez-tez uchramoqda. Saxovatlilar tomonidan ularga yordam berilayotgani, plastik kartalarga mablag' o'tkazilayotgani ham rost. Afsuski oramizda ehsonni shov-shuvga aylantirayotgan va firibgarlik qilib odamlardan pul undirayotganlar ham topilyapti. Bugun xayriya jarayonlarida uchrayotgan qator muammolarni o'rtaga tashlaymiz. Assalomu alaykum. Instagram'daki patpişiklerim, bugün ben xayriya qilishga qo'l urdim. Yani mana shunday ajoyib sovg'alarni kambag'al va nochor insonlarga tekinga tarqatyapman. Assalomu alaykum. Men kambag'al va qo'li yupqa insonlarga mana xayriya tarqatyapman keni. Mana oling. Kimlarni hammasi yaxshimi? Mana ko'rib turibsizlar azizlar, bir tin pul olayotganim yo'q, hammasini tekinga tarqatyapman. Stop. Ana keni ya. Bolalarga yer to'shimda yoma ishtonlar bir ta'sirchan chiqardi deb yig'lab yuborardim. Patpishchiklarim yoma. Bo'lmadi. Voy ketdi mana azizlar, hammalar ko'rdinglar, yaxshilik qilish kerak. Mani orqamdan qaytaringlar, bu yaxshilik challenge bo'ldi. Agar biz bir-birimizga yaxshilik qilsak. Kechirasiz, bir minutga mumkinmi sizlar? Vabbay. Qaray, telefonim tushib ketdi, olib bera olasizmi? Musorga tushib ketdi. Mana shu telefon. Hoz ko'raylik-chi. Abi. Manga. Yuqoridagi videoni kuzatdingiz. Bunga sizlarni munosabatingiz qanday? Marhamat, jurnalistlarimizdan boshlaymiz. Hozirgi kunda mass media shunaqangi rivojlandiki, har tomonga olib qaraydigan bo'lsak, yangiliklardan bahovar bo'lishimiz mumkin, lekin hozirgi vaqtda bizni musulmon dinimizga xos ravishda xuddi shunday ihson jarayonlarini tasvirga olingan holatlarda kimdir o'z xohishi ravishda, kimdir chin dildan, kimdir qo'shtirnoq ichida PR deyishimiz mumkin yoki xo'ja ko'rsanga degan e'tirof bor. Xuddi shunday holatlarda o'zini olib, videoga olib, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarga joylayotgan insonlar ham bor albatta. Tangani ikki tarafi bo'lgani kabi, men bu jihatlar bilan yomonlamoqchi emasman u insonlarni. Shaxsan o'zim ijtimoiy tarmoqlar orqali, xususan Instagram orqali kuzatadigan obunachilar, ya'ni blogerlarimiz bor. Ular tomonidan qilingan saxovat, beshalik, ihsonlarni kuzata boraman va ularga havas nazari bilan qarayman. Avvalambor inson ihson qilishdan oldin ma'lumotlarga, axborot orqali umuman olganda e'lonlarga ko'zimiz tushadi. Ya'ni kim bemor insonlar bor, tagiga plastik kartalarni yozib qo'yishadi. Xuddi shu holatda men filtr qilish holatini nazarda maslahat bermoqchi edim. Ya'ni kim ko'rib, rostdan ham u inson bemormi, rostdan ham muhtojmi u inson? Bermoqchi bo'lgan pulga kasalmi, pulga muhtojmi? Ana shu jihatlarni inobatga olgan holatda yaxshilab sinchiklovlik bilan surishtiruv ishni amalga oshirgandan so'ng ihson qilsa maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lar edi nazarimda. O'zini soxta o'sha becharalar qilib ijtimoiy tarmoqlarga joylaydiganlar bor. Ko'pchilik saxovatpesha insonlar oziq-ovqat mahsulotlari, kiyim kechakmi yoki pulmi olib olib berishganda ularni turish turmushini ko'rib, mahallaga chiqib, bizga shunaqa murojaat qilgandi. Juda ham unaqa og'ir ahvolda emas, bu ishlasa bo'lmaydimi, juda yosh ekan bu oilalar degan gaplarni ham aytib kelishdi. Muhokamalarga ham sabab bo'ldi. Endi ular chiqib mahallada to'polon qilishadi. Menga kelgan ihsonni nega salla qaytarasan yoki nega bu shunaqa odam deb meni yomonlab qaytarasanlar deb juda bir shov-shuv qilib mahallada bir janjal to'polon qilgan holatlar ham bo'ladi. Aslida
o'z ehtiyojmand odamlar orqladimi, uyladimi mahalladan deyarli chiqishmaydi. Tushunarli, bu jarayonda aslida faol bo'lish kerak bo'lgan bizda juda ko'plab nomi chiqqan xayriya fondlar bor. Ularni vazifasi qanday? Chunki xayriya fond turganda nima uchun odamlar fondlarga mablag'ni bermasdan o'zlari, demak, ihson qilish jarayonlarida ishtirok etishyapti. Nima deb o'ylaysiz? Ishonch yo'qmi? Ko'p yillik tajriba va mehnat natijasida Nutva kompaniyasi insonlarning dardiga malham bo'la oladigan biologik faol qo'shimcha ishlab chiqdi. Jurnalist Amirxon Umarov ko'ksartroz, gonartroz, poliartrit, osteoporoz kabi kasalliklar bilan og'ringan va Nutva biologik faol qo'shimcha orqali davolanib, sog'lig'ida o'zgarishlar sezilganini aytgan, respublikamizning turli manzillarida istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan bevosita o'zi suhbatlashdi. Va ayrimlarni jismoniy harakat talab qiladigan manzillarga taklif qildi. O'tkazilgan suhbatlarning to'liq shaklini Nutva kompaniyasining rasmiy YouTube sahifasida tomosha qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Nutva kompleksi ko'ksartroz, son chanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'im yallig'lanishi, osteoporoz, suyak murtlashishi kabi kasalliklarni davolashga qo'shimcha yordamchi bo'la oladi. Yo, bu yerda hamma narsani ishonchga bog'lab bo'lmaydi. Masalan, ijtimoiy tarmoqda bir bemor viloyatdan chiqdi, xalqdan yordam so'rayapti. Farzandim kasal yoki masalan turmush o'rtog'im kasal, yordam kerak. Ko'rgan odam qalbiga yaqin oladi, achinadi va shuning natijasida 5000 so'm, 10000 so'm eson qilgisi keladi baribir. Bitta bu jarayonda xayriya fondi bir muncha eson qilayotgan odam esidan chiqadi. Chunki o'rtada video bor, murojaatchi bor bo'ldi. Masalan 5000 so'm, 10000 so'm bermoqchi bo'layotgan odam unga qo'ng'iroq qilib tekshirishga nima desam bo'ladi. Bu juda ham kam miqdordagi ihson. O'shaning uchun buni juda bir ichki kirib tekshirishchi anu nima desa bo'ladi. O'rnimasida biladi. Ke deb 5000 so'm, 10000 so'm ihson qiladi. Bu haqiqiy bemor bo'lsa to'g'ri. Boradi, tushgan pulni o'zining ehtiyojida ishlatadi. Lekin agar bu firibgar bo'ladigan bo'lsa, bu endi yaxshi emas. Chunki ihson qotgan odam bir marta firibgarga uchsa ertaga ikkinchi safar ihson qilgisi kelmaydi. Shuning uchun mana taklifim bemorda o'zini ijtimoiy tarmoqqa qo'ymoqchi bo'layotgan bo'lsa, xalqdan yordam so'rash maqsadida o'zi nomi chiqqan xayriya tashkilotlari bor, ular orqali o'sha bemorlik holatini ularning saytiga joylash kerak. Chunki rasmiy sayt buni hamma ko'radi, bunga hamma ishonadi, buni o'zini xat hujjati bor. Shuning uchun taklifim har bitta fond o'zini saytida bir ma'lum bir bo'lim ochsa, chunki bizaniki mehrli qo'llar ko'proq yurak sohasi bo'yicha yordam beramiz. Boshqa kasallik murojaat qilsa, biz ularga yo'q deb aytamiz, chunki yurak bo'yicha juda ham murojaatlar ko'p. Masalan, bunaqa holatda masalan jigar peresatkasi bo'yicha murojaat tushsa, biz o'zimiz saytimizga qo'yamiz. Mana fuqaro tekshirilgan, o'rganilgan ehson qilsa bo'ladi turib deb o'sha nimani qo'ysak bo'ladi. Bemori plastik kartasini. Yana bir qo'llilik tomoni bor, biz uni nazorat qilib tura olamiz. Plastik kartasini onlayn qilib ochib, 1 million bo'ldi, murojaatga 1 oy bo'ldi, 2 million yig'ildi deb turib, hamma buni ko'ra oladi. Yordam beradigan odam ham ko'ra oladi, ham bu narsa firibgarlarni yana bir yo'lini to'shirishiga sabab bo'ladi. Xayriya tashkilotlari bilan ishlagan ma'qul. Nimagaki hozir mana blogerlarni e'tiborsizlar juda ham ko'payib ketdi hozir. Unisiga borib yordam berib, ayniqsa men hozir kecha kunduzda kuzatyapman. TikTokda o'sha blogger dismi zami ularni yo kimdir qanaqadir bir anaqa qilib borib kimgadir yordam berib kelayotganda ham uni ham PR qilishyapti. Masalan, o'sha men dedi borib 10 ta xonadonga ro'zg'orlik berib keldim deb misolchi anaqa qilishyapti. Endi bilmadim, endi ular like yig'ish uchunmi yoki qanaqadir prosmotr yig'ish uchun qilishyaptimi. Lekin vaholanki ularni tegida negizini qarasangiz, umuman boshqa sohada ishlaydi, boshqa umuman aniq xayriyaga taalluqli joyi yo'q. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, mana nomi chiqqan fondlar bor.
xalqqa ham shunda tavsiya qilmoqchi edik. Masalan, Izgo amal fondi onkologiya bilan ishlaydi. Bahrom akam mehrli qo'llar. Hammasi rasmiy, davlat ro'yxatidan o'tgan, bizaniki ham davlat ro'yxatidan o'tgan. O'sha paymentlik tizimlarda hammasida bor. Aytmoqchimanki, o'sha odamlar berayotgan 5000 so'm yoki 10000 so'm ehsonini uni azgina o'sha joyiga borsin deb ehson qilsa, o'sha fondlarga ehson qilsa, fondlar joyiga yo'naltira beradi. Biz hozir ko'p mana yaqinda bir narsa bo'ldi. Nodir akam borlar, anaqada Sampi klinikasida ishlaydi, yurak bo'yicha, yurak parog'i bo'yicha. Bitta bolachani videosini tashlashyapti menga, shu bolachaga yordam qilib bering, plastik kartalarigacha. U bolachani biz 2020-yilda operatsiyasini o'tkazib bo'lganmiz u bolachani. Operatsiya bo'lib tuzalib ketgan xorazmlik bola. De, shuni yo'q, plastik kartasini qarasam boshqa odamning nomida. Keyin Nodir akamga yozdim. Nodir aka, mana shu bolachaga yana ikkinchi etap operatsiyasi bormi desam, yo'q, aka, buni o'sha paytda qilingan-ku, akfemedlarni qildirgan edik. O'sha paytda qilingan-ku operatsiya, bu bola yaxshi bo'lib ketgan. Yana tarmoqda aylanyaptimi bu? Deb ana qilishdi. Telefon nomeri boshqa, u 2 yil, 3 yil davomida aylanib kelyapti-da bu narsa. Kimdir pul yig'yapti, kimdir o'sha mashinnik deymiz-da bu narsani. Mashinniklar ko'payib ketgan hozir. Baraka topkurlar, bunda qarab, lekin o'shalarga pul tushyapti. Bekordan bekorga qilmaydi. Misol pul tushyapti-ki qiladi shu narsani. Menda savol edi bularga, mana hozir aytamiz-ku, ehson qilib, mana ko'pincha bizani oldimizga ham kelishdi, mana hurmatli deputatimiz ham aytdilar. O'sha tadbirkorlar, puli bor odamlar, mahallada kim bor, qiynalgan odam bormi, yoki blogerlarga borishadi. O'sha puli bor, ehson qilmoqchi bo'lgan odamlar. Nimaga shu balkim sizlarda bir qanaqadir o'shalar tadbirkorlarni ehson qilmoqchi bo'lgan egalarini bir ishonchi yo'qmi sizlarga? Nima sababdan o'sha ularni blogerlar chiqarayotgan videolari trendga chiqib, juda katta mablag'lar yig'ishgacha sabab bo'lib ketyapti-da ko'ryapmiz ayrim hollarda. Mayli o'tdi kimdir, may haqiqatan o'sha aldab firibgarlik qilayotgandir, balkim haqiqatan o'sha bemorga yordam kerakdir. Nima uchun sizlarda shu narsa masalan shu blogerchalik bo'lmaydi, rasmiy bo'lib turib? Bu birinchi savolim. Ikkinchisi, o'sha mana o'zi ehsonga qo'yayotgan mana shu blogerlar, o'z faol blogerlar bor, auditoriyasi katta deydi ijtimoiy tarmoqda. O'shalar bilan bog'lanib sizlar bir hamkorlikda ishlash yo'lga qo'ysanglar balkim yaxshi bo'lar. Misol uchun mana sizga agar shunaqa bemor murojaat qilsa, keling biz bilan hamkorlikda ishlang, bizani sayt orqali. Mayli video roliksiz ishlang, lekin bizni sayt orqali qo'yinglik, birgalikda qilaylik degan taklif bersanglar balkim blogerlar ham sizlar bilan rozi. Shunaqa taklif berganmisizlar yo'qmi, shu savol bermoqchi edim sizlarga. Hozir bu savolingizga men qisqacha javob berib o'tib ketaman. Xo'p, blogerlar bilan ishlash masalasi, masalan, bizani masalan meni o'zimni ko'pchilik blogerlar tanimaydi. Men o'zimni ko'rsatmayman, nimaki bizi o'sha endi masalan 3 yil 4 yildan beri ishlayotgan bo'lsa, bizga primoy murojaatchi bilan ishlaymiz. O'zimizni misolchi Telegram guruhimizda odamlar bor, misolchi ehsonchilar bor, o'shalar ehson qiladi, o'sha pul tushadi, o'sha pul o'sha yo'naltirib beramiz. Blogerlar ishlayotgani bitta odam bilan ishlaydi. Bitta bemor bilan ishlayapti. Masalan, bitta bemorni olyapti-da, mana shu bolaga 50 million pul kerak, davay, kelinglar yig'ib beramiz, deyapti-da. Bo'ldi, davay, hammasi yopirilib kelyapti-da, 50 million yig'ib berishyapti, berishyapti, bo'ldi. U bloger uch ketdi, chetga chiqib ketyapti. Boshqa ishini ana qilyapti. Masalan, shunda aka, men aytmoqchi bo'lgan gapim, mayli unda 10 ta murojaatdan bittasi ehson bo'lib qolardi. O'shunaqa murojaat bo'lsa, birga hamkorlikda ishlaymiz degan taklif berganmisizlar yo'qmi shularga? Nazoratam bo'ladi demoqchiman. Masalan, 50 million emas, 100 million yig'ilishi mumkin-da, 50 millionni o'z ishlab chiqarish mumkin. Blogerlar xayriya fondlar bilan ishlashlari uchun, demak, ularda ham aholi kabi bir narsaga ishonch bo'lish kerak. O'zi xayriya fondlar haqiqatan ham ko'ngillimi va agarda haqiqatan ko'ngilli ishlaydigan bo'lsa, ularni asosiy daromadi qayerdan yoki bo'lmasam o'sha tushadigan umumiy summadan qaysidir miqdorini bu jarayonda ishlayotgan, mehnat qilayotganlar uchun olish mumkinmi degan bir fatvo bormi? Shuni agarda javobini deylik oddiy fuqaro
tushunsa, bilsa, undan keyin xayriya fondlariga ishonchi yanada ortishi mumkin. Mana biz sizlarga pul tashlaymiz. Sizlar xayriya demak, muhtojlarga yordam berishingizga hech qanday shubha yo'q. Sizlar umr bo'yi demak, xayriya fondlar ko'ngilli volontyor sifatida ishlashiga biroz shubha bor. Xayriya fondlari bular rasmiy tashkilotlar. To'g'ri, qonunchilikda bular soliqdan ozod bo'lgan. Xayriya fondlar soliq to'lamaydi. Lekin xayriya fondlarining xodimlari shu tushayotgan ihsondan oylik oladi. Agar oylik olmasa, bu xayriya fondi ishi tugab qoladi. Chunki baribir shu yerda ishlayotgan xodimlar mukammal professional specialistlar, mutaxassislar. Ular shu ishini qiladi, boshqa ish bilan shug'ullanmaydi. Shuning uchun ularning oilasi bor, bola-chaqasi bor, ular oyligini olib ishlasa xayriya fondi uchun ham manfaatli bo'ladi, antiga yordam so'rayotgan muhtoj uchun ham manfaatli bo'ladi. Ish mukammal bo'ladi. Soliq idorasi agarda sizlarni faoliyatingizga aralashmasa, maoshni kim qancha olishini kim belgilaydi? Xayriya fondlarini Adliya vazirligi nazorat qiladi, yilda bir marta yillik atchot topshiriladi. Qonunchilikda tushayotgan ihson pulini 20%ini ishlatishga haqqi bor. Oylikka, o'zini svetiga, gazaga yoki boshqa narsalarga ishlatishga haqqi bor. Tushunarli, katta rahmat. Sizlarning fikrlaringizni eshitmoqchimiz. Demak, yana bir jarayonga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqdagi videolardan tashqari oddiy umuman bir boshqa mavzudagi foto yoki video ostiga menga yordam bering, juda ham qiynalib qoldim mazmundagi izohlarni ham o'qiymiz. Psixologlarimizga savol, haqiqatdan ham muhtojlar mana shu ishgacha borishi mumkinmi yoki bu yerda biroz bir boshqa manfaat yotibdimi? Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoq zo'r rivojlanib ketdi va o'sha qo'yilgan video material, fotosuratlarning ortida haqiqatdan chin muhtoj bo'layotgan inson turibdimi yo bu firibgarlarmi bilishimiz juda qiyin bo'lib qoldi. Oxirgi payt masalan men ham ishonmay qo'ydim. Chunki o'zbek xalqida bari ozgina soddalik bor-da. Endi butun dunyoda ham bo'lsa kerak, o'zbek xalqi ayniqsa bolajon, haligi sal qiynalib turgan, operatsiyadan chiqqan, haligi shoflar bilan rasmlarni qo'ysa, har kimni joni achib ketadi. Bir 5 ming so'm arzimagan narsa deb o'tkazib yuboramiz. Lekin biza o'sha soddaligimizdan suiiste'mol qilishyapti-da. O'shaning uchun bu ijtimoiy tarmoqlarda iloji boricha ishonish kerak emas deb o'ylayman. Mana bu okala xayriya fondini hozir mana eshitdimman. Mana chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Bo'lar ekan-ku. Demak, xayriya fondiga o'tkazib turib, ularga yordam berish kerak. Demak, uni ketiga tushib ozgina qiziqib surishtirib ko'rish kerak ekan-da. Endi bu narsa Amirxon zamon mamnaqa bir xilla qiyinlashib ketdi, bir xilla osonlashib ketdi deydi. Haligi IT texnologiyada o'tiradigan sal vijdon nopok odam bo'lsa, buni bemalol rasmlarini qo'yib, videolarini qo'yib pul ishlayveradi. O'sha boqimandalik ko'p kelyapti. Albatta buni oxir voyligini ular bilishi kerak. Rahmat sizga. Hozir aynan mana shu xayriya fond haqida gapirdi. Men birinchi marta eshitib turishim, masalan, mehrli so'zlar, mehrli qo'llar, masalan, buni fondlar ko'p bo'lsa kerak. Menimcha bizni davlatimizda mana shunaqa tashkilot ochish juda ham oson. Birinchidan ham ochib keta oladi va adolat bilan ishlayotgan mana soliq qo'mitalari mana kuzatib tura oladi va biz o'sha to'langayotgan pulni yoki tushayotgan pulni onlayn tarzda kuzatadi. Masalan, davlat tashkilotlari ham bular ham hurmatli davlat tashkiloti o'tgan ishonchli xayriya jamg'armasi vakillari. Biz sizni tanimaganimiz uchun millatimiz bugun ko'plab noto'g'ri o'sha aldanib qolayotganligi yoki noto'g'ri pul tushayotganligi deb o'ylayman. Men xohlayman, sizning tashkilotingiz davlat ro'yxatidan o'tdimi? Biz sizni barcha o'sha tadbirlarda, davlat tadbirlarida va yoki telekanallarda aynan mana shunaqa savobga yo'naltirilgan mana shunaqa shoularda ko'proq ishtirok etishingizni xohlaymiz. Rahmat sizga, marhamat. Hozir aytdilar, e'tibor yetishmayotganligidan dili shu mana shu fikringizga qo'shilaman, chunki aynan insonlarning orasida mas'uliyatli, ijtimoiy mas'uliyatlilik hissini yo'qligi, daxldorlik hissini yo'qligi aynan mana shu boqimandalikni kelib chiqishiga sababchi bo'lyapti. Keyin bular siz ham hozir aytdingiz, bularga savol berganingizda nima uchun ishlamaydi birgalikda deb. Chunki nimaga mana shunaqa bir ikkita holatlarni bilaman. Bunaqa tashkilotlarga murojaat qilib yordam olgandan ko'ra o'sha blogerlarga murojaat qilib yordam olganida ular tezroq natija ko'radi. Jahongir, blogerlarni haqiqatan bir haqqoni ishlaydigan yoki bir toza halol ishlaydiganlari ko'p, lekin undan ham ko'p sonni ko'zbo'yamachilari ko'p. Hozir bular ishonib ular bilan birga ishlaydigan bo'lsa,
qancha blogerlarning orqasidan murojaatlar keladi. Men ishimni qilib beraman degan yoki menga yordam beraman deb plastik ochgan, lekin pulimni bermadi yoki pulimni yeb ketdi deganlar qanchayu? Masalan, men jurnalist sifatida ham uni kuzatib boraman. Deputat sifatida ham mana o'zingiz bilasiz, qanchasini tozalab yuramiz. To'g'risida, bular endi butun boshliq fondni ular bilan birga ishlashi balki noto'g'ridir. To'g'ri, endi hamma narsani ochiq bo'lgani yaxshi. Bular ham reklama ma'nosida emas. Shunchaki shunaqa fond borligini ko'proq bir e'lon qilib, imkon qadar o'sha muhtojlarga kerakli odamlarga mablag'ini yo'naltirib, yordamini berib yurgani ma'qul u aslida. Albatta, hamkorlikda ishlansa, men bular ketmayman, fondni blogerga topshirib qo'yinglar deb. U murojaatni beradi. O'sha bloger auditoriyasi bilan birgalikda harakatlanishsa, bularning tashkilotini ham ko'pchilik taniydi. Bu murojaat qilish ham oson bo'ladi bularga. Birgalikda hamkorlikda ishlansa, ancha-muncha fuqaroni puli o'sha muammosi yechiladi. Yig'ilayotgan pul ham bitta aniq joyga kelib tushadi. 10 ta odam yig'maydi, fond yig'adi. Faraz qilaylik, ishni boshladik bloger bilan. Blogerni bizga nima foydasi tegishi mumkin? Uni tegida, yonida yoki 200 mingta, 300 mingta podpischisi bo'ladi. Ichida ancha-muncha ehsonchi odamlar bo'lishi mumkin. Masalan, bloger keldi, bemori bilan keldi. Shunaqa bemor bor ekan, masalan, 30 million pul kerak ekan. Xo'p deymiz, faqat deymiz, biz o'tiramiz yonma-yon. Siz reklama qilasiz, mayli o'sha tegizdagi 500 mingta odam sizga ehson qilsin, faqat nazorat bizda bo'ladi. Finansiyaviy, iqtisodiy nazorat biz olamiz. O'sha kerakli mablag' yig'ilganda biz e'lon qilamiz, siz ham e'lon qilasiz, bo'ldi, ish bitdi deymiz, yoki yetmayotgan joyga yetmayapti deb aytamiz. Hamkorlik qilsak, bemor uchun foyda. Bemor uchun foyda, lekin boy aytganimdek, finansiyaviy chastiga fond javobgar bo'lishi kerak. Shunaqa. Biz lekin blogerlar ko'nmasa kerak-a menimcha. Bloger qalbidagi narsa haqiqiy savob qilish bo'lsa keladi. O'zini shaxsiy manfaati bor bo'lsa ko'nmaydi bunga bloger. Unda bo'lmaydi, ha. Demak, sizlarni ko'proq reklama qilish kerak ekan-da, to'g'risi. Masalanchi, mana ikkita fond o'tiribdi, to'g'risi. Mana birinchi marta ko'rdim. Siz ham Google dan Xayriya fondi, nima deysiz, mehrli qo'llar, mehrli so'zlar. O'shani tersanglar, shu chiqib keladi deb xalqqa murojaat qilib turish kerakdir balki. Hattoki hozir ham mana hozir masala bor-da, mana yana bir masala bor. Biz hozir endi qana qilib shaffof va halol qilib bor yordamlarni berish haqida o'ylayapmiz. Lekin hamma narsani faqatgina fondlarga yuklab qo'yib, odamlar o'sha berar ekan deb, ayniqsa mana Ramazon oylarida ko'pchilik saxovat qilgisi keladi. Oziq-ovqatmi, dori-darmonmi, pul ayniqsa naqd pul ko'rinishida ko'p ehson so'rashadi. Lekin aslida o'sha bemorlar uchun davlat tomonidan ham juda ham bir katta mablag'lar ajratiladi. Mana buni deputatlarimiz yaxshi bilishadi. Saxovat va ko'mak, ayollar daftari, yoshlar daftari, bu narsalar ko'z yumib bo'lmaydi. Masalan, biz deputatlar har sessiyada yetarlicha mablag'larni, milliardlab mablag'larni egalariga taqsimotini tasdiqlab beramiz. Masalan, 5 million, 10 million so'raydi dori darmoni uchun. U kasal, to'g'ri, endi yuragida muammosi bordir yo boshqa muammoda o'rganilgan, shu sektor tomonidan, mahalla tomonidan o'rganib, deputat o'zi borib o'rganib, buni tasdiqlab beradi. Haqiqatan shunga muhtoj degan. Undan tashqari katta-katta operatsiyalar bo'lgan bo'lsa, 15, 20, 30 millionlab O'zbekistonda bo'lishi mumkin. Agar xorijda bo'lsa, Toshkent shahrida shunaqa deputatlardan eshitamiz, 200, 300 million bitta bemorga operatsiya uchun biz xorijga pul o'tkazib berdik degan narsalar bor. Endi bu narsalarni nazorati qat'iy. Ayniqsa saxovat va ko'makdan, temir daftarda turadimi, ayollar daftarda turadimi, bu narsalardan ham ko'z yumib bo'lmaydi. Lekin haligi boqimanda bo'lib olib, shunchaki ishlashni xohlamaydigan aholi toifalari bor-da, ko'pchiligini yoshlar tashkil qiladi bularni. O'sha o'zini bechira qilib, rasmga olib, videolarga qo'yadi yoki borib hokimiyat eshigiga yotib oladi yoki bo'lmasa kunarasiga portalga chiqadi-da, menga hech kim yordam bermayapti, kasalman deb. Endi uni aniqlab kelib, aybini bo'yniga qo'yib, u portalni yopish ham o'zi bo'lmaydi. Yo, men yopmayman, men hozir ishsizman deydi. Ish taklif qilsin, ishlamaydi. Ana o'sha narsalar hozirgi kunda o'sha saxovat ko'maklarni umuman borini ham yo'qqa chiqarib, yoki to'liq aholini ma'lum bir qismini boqimandalikka o'rgatib qo'yapti. Chunki yana bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ayrim, demak, hamyurtlarimiz ishongan, ko'pchilik, demak, xayrli ishlarda faol bo'lgan fondlar yopilib ketayotgani haqida ham ma'lumotlarni eshityapmiz. Bunga nima sabab? Buning ortida nima turibdi? Nima desa bo'ladi? Masalan, xayriya fondlari bor, faoliyatini borishadi. Har bitta insonni yoki tashkilotni o'ziga yarasha kamchiliklari bo'ladi. Balki kamchilikka yo'l qo'yishgandir. Balki. Masalan, xayriya fondlar qanday kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin? Oddiy hol, mana masalan, men bekitmayman. Bir marta bir klinikadan chiqishdi, menejeri chiqishdan aloqaga. Rosa yalinishdi, iltimos qilishdi, bizlar bilan ishlaydi.
Ben çözüp yurdum çünkü narxın ovozi qimmatroq edi boshqa klinikaga nisbatan yurak operatsiyasi bo'yicha. Keyin oxiri aytishdi, 2 oy o'tgandan keyin bizga pul to'lang, 5% sizga deydi. Bekitadigan narsa emas. Keling, o'zingizning qo'lingizga 5% beramiz, naqd pul deydi. Adashdingiz dedim. Ma'zurda adashdingiz dedim, shu bilan u odam ishdan bo'shab ketdi. Shunaqa balki shunaqa narsaga rozi bo'lganlari bordir. Ming bor uzr, men bu narsani hali ko'rmadim lekin fondlarning orasida. Balki. Adliya vazirligi boshqaradi degan ma'lumotni yuqorida aytdingiz. Ularni sizlarga qo'ygan aniq talablar qanday? Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tiladi boshida, ishi boshida. Undan keyin o'zini hisoboti bor, o'sha hisobot doirasida biz atchet topshiramiz. Keyin bizdan auditorga proverka ham bo'ladi, majburiy. Kelib auditorlar tekshirishadi. Tushunarli, marhamat. Hozir savolingizga ko'p xayriya fondlar yopilib ketgani ko'p emas, endi orada biz eshitganimiz bitta ikkitasi yopilganini eshitdik. Shaffoflik yo'ligida bu birinchidan, ikkinchidan hisobot ko'rsatmaslikdi. Pul bo'yicha rol o'ynaydi ko'proq. Tushayotgan mablag', masalan, mana mehrli qo'llar ham bizda ham tushayotgan har bitta 1000 so'mingiz bot hisobot berib boradi bizga. Paymidan tushadi, klikdan soat nechida tushadi, nechinchi minutda tushadi, hammasini ko'rsatib boradi. Bir kunda necha pul tushdi. I chiqarayotgan pul, masalan, bitta bemorga 13 million pul kerak. 13 million pul o'tkazilganligi to'g'risida hisobot berib boriladi. Rahmat. Endi mana hozir mana chiroyli gaplar bo'lyapti. Bitta narsani bilish kerak edi, bu ihson deyildi, ihson hasana, yaxshilik. Odam yaxshiligi nima uchun qiladi? Savob uchun qiladi-da, kim uchundir qilishini noto'g'ri narsa. O'ylash kerak edi, nima uchun men yaxshilik qilyapman birov uchun? Savob uchun qilyapman. Bo'ldi, savob uchun bo'lsa buni oshkora qilish bu ish bo'lib qoladi, savob bo'lmaydi. Nimadir niyat qildimi odam, birov bilmasin, boya to'g'ri aytdingiz. O'ng qo'li qilganda chap qo'li bilmasa, chap qo'l qilgan yaxshilikni birov bilish kerak emas-da. Hozir PR dedik, PR oq PR bor, qora PR bor. Buni PR qilavergan bilan uni bu ish qilyapti, lekin savob ish qilmayapti-da. Muqaddas manbalarimizda ham aytganda, bir-biringiz bilan yaxshilikda musobaqalashing deyapti. Musobaqalash kerak-ku inson. U men kim bloger bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'i nazar, qilayotgan ishini Xudo ko'ryapti deb qilsin, bo'ldi, uni barakasini Xudo beraveradi. Misol uchun o'sha fondlar bor. Men ham hattoki bitta fuqaroni o'sha fondga murojaat qiling, o'sha fond yordam beradi dedim. Bir yil o'tib ketdi, yordam bera olmadi chunki u so'rayotgan summa juda katta. U fond agar uni yordam qiladigan bo'lsa, fond ham yopilib ketadi-da. Shunaqa joylar bor-da. Buni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ya'ni har kim o'sha boy bo'ladimi yoki o'sha imkoniyati bormi, yaxshilik qilaversin. Yaxshilik kimdan boshlash? Birinchi oiladan boshlaydi, o'zini oilasidan. Undan keyin qo'ni-qo'shnidan, undan keyin qarindosh urug'lardan. O'shundan qilib yaxshilik qilsin, o'sha jamiyatda o'sha sekin-sekin mana shu o'sha imkoniyat yo'qlar masalasi hal bo'laveradi. Kim uchundir qiladigan bo'lsa, bu uzoqqa ham bormaydi. Chunki uni maqsadida xolislik yo'q. O'shaning uchun uzoqqa bormaydi. Bu yopilib ketadi yoki uni kirdikori chiqadi. Yomon tomonlari kelib chiqadi-da. Chiroyli, katta rahmat. Mening yurtim telekanaldagi markaziy studiya loyihasi ham deyarli har kun muhtojlarga yordam berishda faol. Bundan ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak, ammo ana shu yordamni qabul qilgan, yordamga muhtoj, mablag'ni yig'ishga harakat qilayotganlarga ayrim qo'shtirnoq ichidagi shunqorlar qo'ng'iroq qilib, plastik kartalardan pul ko'chirib olish holatlarini ham juda ko'p eshitganmiz avvalgi, demak, jarayonlarda. Ana shundaylarga sizlarning munosabatingiz qanday? Yo, mana shu yuqorida aytgan Amirxon markaziy studiyadagi mana shu savob qilinayotgani juda ham guvohimiz. Bir necha yillardan beri bu loyiha bor. Bundan minnatdor bo'layotganlar vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz uchun juda ham ko'p. Sizga ham rahmat bu borada. Lekin mana shu ham ishonchli mana shunaqa xayriya fond bilan sizlarni birga hamkor bo'lmasdan mana shuni e'lon qilganingizda xato deb o'ylayman. Sababi mana shunaqa loyiha bular bilan tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda qilinsa, ular masalan qaroqchiligini, bugungi zamonaviy tilda qaroqchilar ular. Mana bular bilan hamkorlik qilinsa, menimcha to'g'ridan to'g'ri yetib boradi. O'sha bemor ham ishonmaydi-da bunaqa tashkilotlarga, masalan. Shuning uchun ham shuni mana shunaqa hodisalarga to'g'ri keladi va yuqorida aytib o'tdik, sizlarni tanimaymiz deb bu gap mendan ham chiqdi. O'zi aslida yaxshilik qilgan insonni hamma tanish shart bo'lmasa kerak. Aslida shu va
yurtboshimiz tarafidan qilinayotgan o'sha chekka-chekka hududlardagi o'sha muhtoj oilalarga yordam va davlatimiz tarafidan berilayotgan mana deputatimiz aytib o'tdi, katta yordamlar bular ham u darajada blogerlarga o'xshab yoki qaysir insonlarga o'xshab ovoza qilinmaydi. Bo'lmasa juda katta milliardlar ajratilishi haqida gap ketdi. Chunki yana bir savol, mana xayriya fondlar bilan hamkorlik haqida gap ketdi. Ularning soni juda ko'p. 10 ta emas, 20 ta emas, 50 dan balki 100 dan oshiqdir. Men bilganlarni o'zi, har bir viloyatda 5 talab xayriya fondlar bor. Har bir qandaydir Telegram kanallarda juda ko'plab xayriya fondlar bor. Ana endi savol tug'iladi. Qaysi biri bilan, bunisi bilan emas, bunisi bilan ishlash uchun qaysi savollarga inson o'zida javob olishi kerak? Faqatgina o'sha hisobotlardanmi yoki boshqa bir talablarni ham, deylik men 5000 so'm yoki 10000 so'm emas, undan kattaroq summani, demak, xayriya qilmoqchiman yoki biror bir bank xayriya qilmoqchiligi haqida, demak, rejasi bor. Qaysi kriteriyalarni oldinga qo'yish kerak? Nima uchun mehrli qo'llar, nima uchun boshqa bir saxovatlilar emas yoki bo'lmasam yana boshqasi emas? Bu narsa bo'yicha odam o'zi, masalan, hozir siz aytasiz 50 tadan, hozir 100 tadan o'sha xayriya tashkiloti, masalan, PayMe'ga kirsangiz, o'sha xayriya bo'limida turibdi hammasi. Aha. O'sha yerda hammasi xayriya, hammasi ham bir xil yo'nalishda ishlamaydi yoki bir xil bemorlarga yordam bermaydi, bir xil kitob sovg'a qilmaydi, misolchi ilmiy bo'yicha. Hammasiniki yo'nalish har xil. Uni tanlab olish kerak. Tanlab olish uchun o'tda yozib qo'yish kerak. Hammasini tushuntirish kerak. Endi men aytmoqchi bo'lgan narsam, xayriya viloyatlarda bor deyapsiz-ku, xayriya fondlari yo'q, viloyatlarda kamdan kam, juda ham. Menimcha yo'q, Toshkentda ko'p, Toshkentda murojaatga qarab turib aytayapman-da, bizga ko'proq viloyatdan hammasi murojaat. O'shani anaqasini aytayapman. Endi bu yerda o'sha yo'nalishi bir xil emas. Bemorlik holatiga kimdir siz, masalan, men kelib bitta kasal bolaga yordam bermoqchiman-da, misolchi 10000 so'm o'shanga tashlamoqchiman. Qaysi xayriya tashkilotligini ajratib olish kerak-da, shunisi bor. Jigar ko'chirib o'tkazib berayapsiz. O'zbekistonda qilinmaydi. Bu kasallik bo'yicha ezgu maqsad fondi bor. Ular chet davlatga bemor jo'natishadi. Keyin vaqf fondi bor. To'g'ri, ular vaqf yo'nalishi ko'proq diniy nimada, lekin ular ham bemor tanlashmaydi. Mehrli qo'llar ko'proq yurak bo'yicha, shu yemirilishi bo'yicha, mehrli insonlar ham yurak bo'yicha, to'g'rimi? Ezgu amal fondi onkologiya bilan oqqon gematologiya bo'yicha. Xullas, nima desam bo'ladi? Hozir ham aytganlarida yo'nalish tanlab olish kerak, keyin bu yerda ehson so'ralyapti. Demak, katta auditoriya kerak. Kichkina auditoriya bilan ish bitmaydi. O'shaning uchun do'stim aytganlarida imkon boricha ko'proq taniqli bo'lgan fondni tanlab turib, o'sha bilan ishi bitkazish kerak. Fondlarni ham o'zlarini reklama qilish qanaqadir shunaqa bir kiritish kerakmi? Bugungi o'sha media rivojlanayotgan paytda siz qaysidir borada o'sha sohaga ko'proq urg'u berib yordam bersangiz, masalan, o'sha sog'lig'ini saqlash uchun yoki chet elda davolanish uchun siz o'zlarini reklama qilish kerakmi-kin? Ya mana shu bo'lsa, shunaqa narsa o'ylab topilsa balki yana ham yaxshiroq bo'ladimi, o'ylab qoldim. Hozir 100 ta deb o'tdi. 100 ta, masalan, 100 xil ko'rinishda bo'lishi mumkin maqsadlarida va har bittasi o'zini shundan qilib reklama qilsa to'g'ri bo'larmi-kin? Mana shu to'g'ri aytasiz. Xayriya fondlari uchun reklamaning ikkita tomoni bor. Yaxshi tomoni xalq biladi, ehson qiladigan bilib oladi, lekin yomon tomoni bor. Mana Amirxon guvohlar, bir marta 9 ta uy quryapmiz deb chiqqan edik. O'shandan keyin ko'rsatuv tugagandan keyin 2 soatdan keyin qo'ng'iroq boshlanib ketdi-da, bizga ham uy beringlar, bizga ham uy beringlar deb. O'zi 9 tagini uy bo'lsa, qanaqa qilib biz shuncha murojaat qondirib olamiz? Xullas, yomon tomoni ham bor, yaxshi tomoni ham bor. Yo'q, reklama qilish kerak. Xayriya tashkilotlari, mana men aytmoqchi bo'lgan onkologiya bo'yicha, yurak operatsiyasi bo'yicha va boshqa holatdagi endoprotez qo'yiladigan joylar bor, ko'ks artroz deyiladi. O'shunaqa murojaatlarimiz juda ham ko'p. Masalan, yaqinda xuddi shu holat bo'ldi. Bu agar lof bo'lmasa karantin paytida boshlangan. Haqiqiy muhtoj odamlar bunaqa fondlarni topa olmaydi-da, yoki or biladimi, lekin shunaqa odamlar toifasi bor ekan, siz aytganda agar 40 ta bo'lsa, 40 ta gruppasiga ehsonga yozib tashlavergan, to'xtamasdan har haftasiga 2-3 martadan oziq-ovqat mahsulotlari kelganda, hattoki o'sha mahallada ishlaydigan, yashaydiganlar yetishdiki,
Maşa adamımız kun orası gibi ozgokadı masulatlar kevattı. Kattan tof valdı şunca gruklanı deydi. Ule tohtamasına op kevattı. Nohat ki bu bilmiydi hiç kim. Bu muhtojmaz. Mayli, alıp yiyip içse mayli deydi. O kuşları, kalbasa, sasiske geledi. Küçükke, müşükke op çıkıp beri vattı hatta ki. Adamla şunca muhtoj diyen nasılı buldu. Satuat geldiler var. Rozgarlıyını yaptırıp satuar geldiler var. Kuzumlar kurvamızı var. Artıkça bize başka kıynarken koşunuzu var atrafıda. Yok, ule satış geliyor, ule pılıklı iş geliyor. Küçük müşkü vergeler bu. Bu narsalar hakikaten muhakemelere sebep oldu. Ben etmekçi bu kanım, bana tellaş gerek o adamla uzadım. Ben hududumda, bir de şuna ki, şimdi ben onu hayriye fontu bitirmeyeyim ben. Volontörler de, şuna ki, Dobre Sertse de gelin, volontörlerin bir grup edip nam koyacağım ben uzunca. Şimdi bir de garajı var, daimi ravişte, şu doğru darmolla, pampirse deyimiz mi, hassele bana nagurala uçun. Kimdir mesela nagurallik araba çizgi muhtaç bugün vakti dedi, tuzalıp gitti, malum paytan ki. O büt bütün, op çıkıp topşarı uğradı, keremez. Yok ki bir artibidiski matras buluşu mümkün. Yok, hani uzdan arttırıp koyan bütün kimler buluşu mümkün. Yok ki nakt pul kurunuştu bir adı dey. Şu Diyana'da gelip de kızımız boş kaladı, aynen şu anda, Kıbrey Tumanım'da, Bojikit Mahallem'de. Garajıya muhsat verdim, hala bizilmezsin, şu garajını saklayın dedim. Şu kız, değerli Respublika boyunca yürüyemiz dedi, kop mamla mülakatke çıkardı dey. Nemi iş kılasan uzdu, boşta kızık kanımda. Lekin hakikaten kimdir ağır kasal bölgen olsa bir grupla gibi var. Bana bir az ağır koyuştur, uzun kuzatıp var. Ben daha uzuna yordam beri uçuları yiyen var. Kim yordam beri de şu adamın şuna kadar narsa gereken, yüke pul gereken, yordam beremiz mi orta oladıydı? Daha ağır kılışadı. Mesela katta katı bayramladı, İhsan, oşları kılışadı, tarkatışadı. Kim yarmırkalar kılışadı? Bence bir kızık tomanı, aynen şu Bojikit mahallesi de yarmırka kılışadı. Şu kimle opkep topşırken adamlarını. Hatta ki Yangiobod bozordan kelip, sumka şunu op ketayotganlar sezib qolganiki to'xtatishdi. Yo'q, bu atrofda kelib muhtojlar bor o'zi op ketadigan. Yig'ishtirdi. Bular sochishga op ketishadi. Tekinda bularda tarqatadigan. Hatta ki shunaqa odamlargacha uchradik-da, Yangiobodchilar kelib 2-3 ta mashina bo'lib, bosib shu kiyimlarni uchun tarqatilayotgan narsani op ketganlarni ko'rdim men. Hozir juda ham bir ko'plab yaxshi fikrlarni eshitdim. Tashkilotingizga omadlar tilab qolamiz. Hozir fikringizga qo'shilaman, chunki hozirgi vaqtda boqimand insonlar juda ham ko'p oramizda topiladi. O'zbek xalqi qaraganda faqat oq va qoradan iborat hayot ham umuman olganda bunaqa insonlar topiladi. Shunday qilganlaringiz ham menimcha yaxshi deb o'ylayman. Hozirgi mana shu fikrlardan xulosamni aytmoqchiman, ya'ni xalqimizga shu o'rinda Telegram ijtimoiy tarmog'i bo'ladimi? Messengingizga har qanday keladigan xabarlardan ehtiyot bo'lishingizni so'ragan bo'lardik. Ya'ni kim plastiklardan o'g'irlik holatlari kuzatilmadi. Tekin pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Men shu narsani aytib o'tmoqchiman shu o'rinda. Hamda ijtimoiy tarmoqlarda kontent, video kontent qiladigan blogerlarga har xil bachkana ma'nimansiz kontentlar ko'paygandan odamlarga mazmunli, yaxshi bir saviyali, yaxshilik ulashishiga oid bo'lgan videolar ko'paysa menimcha yaxshi bo'lardi. Yomon emas demoqchiman bu shu o'rinda, chunki bu maqsaddan ikki xil yo'lda foydalanayotganlar bor. Ya'ni manfaatdan, lekin bir odamlarga foyda bo'lsin degan ma'noda ham. Shu o'rinda blogerlarga murojaat qilmoqchi edim. O'z kontentingizni faqat yaxshilik yo'lida xizmat qilib yaxshilik yo'lda xizmat qilishingizni so'ragan bo'lardik. Rahmat. Talab va taklif degan narsa bor. Deputatlar hamma narsaga ulgurmaydi. Bu bir ikkinchidan 5 barmoq baravar emas. Bularga o'xshagan deputatlar bor, bularga o'xshamagani bor, to'g'rimi? Va ulgurmaganlari bo'lgandan keyin o'sha bo'shliq xalqdan talab kelyaptimi? Blogerlar как раз shu talabni taklifi bilan to'ldirib qo'ya qoldi. Ha, shunaqa bo'ldi. Hozir qarang, qanaqa haligi kasbkorlik ko'payib ketgan. SMM, tam CTV, blogger degan. O'sha talabni qondirib xolos blogerlar. Endi bloger ham 5 barva baravar emas-da, to'g'rimi? Orasida poki bor, nopoki bor. Shu xolos. Bir narsa hozir betta juda chalkash bo'lib ketdinglar hozir. Ochiqroq aytadigan bo'lsak, deputat yo boshqa gaplar. Saxovat bu xuddi siz deputatsiz juda yaxshi bilishingiz kerak. Saxovat xuddi fondga o'xshagan bir tashkilot. Bu hozir aytayotgandek, bu yigitimiz aytayotsiz, u yoqqa davlat hokimiyatidan alohida subsidiya sifatida pul ajratilmaydi. U xuddi shunaqa fond, saxovat. Bir tadbirkor pul bersa, yordam bera oladi, bo'lmasam yo'q. Endi to'g'ri, saxovatga tushgan pul, har bir tumanda saxovat va ko'mak degan tashkilot bor. Uni ichiga tushgan pulni nazorat deputatlar. Endi masalan bitta shaharda 200 ming aholi bo'ladigan bo'lsa, 200 ming aholidan kamida bir 500 tasi yordam so'rasa, saxovat va ko'mak hisob raqamida agar homiylar tomonidan pul tushmagan bo'lsa,
qanaq qilib bu deputat yo saxovat va ko'mak tashkiloti yordam berishi mumkin. Shu bilan birga bularni tashkiloti ham xuddi shunaqa. Bularga ham bir hokimiyat tarafdan yo davlat byudjetidan pul ajratilmaydi yo subsidiya beriladimi sizlarga? Berilmaydi. Xalqdan olib xalqqa beriladi. Yana bir narsani aytayman, mana sizlardan bir narsa so'ramoqchi edim, keyin oxirida fikrimni tugatib qo'yaman. Sizlarda masalan bir fuqaro keldi, murojaat qilyapti. Unga juda zarur, masalan u kuta olmaydi, operatsiya bo'lish kerak, yo bir og'ir ahvolda. Sizlar o'sha amaliy yordamni qancha muddatda yordam bera olasizlar? Qancha vaqt ketadi shunga? 10 kun, 5 kun. Qancha vaqt ketadi aka sizlarga shunga? Ko'rib chiqib o'shanga tez yordam berish chorasiga qancha? Eng ko'pi bilan necha soatda, necha kunda yordam bera olasizlar? Qisqaroq javob bersiz. Taxminan masalan 10 millionli operatsiyaga muhtoj murojaat olsak, 15 kun, 20 kun ketadi. 15-20 kun. Mana siz deputatsiz aka. Qibrayda bitta fuqaro keldi. Menga saxovatdan pul bering dedi. To'g'rimi? U birinchi mahallaga boradi, yashash joyida, keyin sektorga chiqadi, sektordan komissiyaga chiqadi, komissiyadan sessiyaga chiqadi. Qancha vaqtda qilib bera olasiz shuni? Bizda ham endi agar sessiya yaqinroq bo'lsa, aytganingizda har oyda sessiya bor. Sessiya yaqin bo'lsa, xuddi shunaqa muddatda bo'ladi. Sizga bog'liq emas, to'g'rimi? Yo'q, bizga bog'liq emas. Sessiya masalan bir oydan keyin bo'lishi kerak. Lekin doimiy ravishda puli bor. Yo'q, agar sessiya bo'lmasa ham, mana viloyatdan to'g'risi men ko'p ishladim. Viloyatda o'zidan ham kattaroq mablag' bo'lsa ajratib berishadi. Sessiyada tasdiqlaymiz. Bo'lganini tuman shahar ajratadi. 10 milliondan yuqorisini viloyat ajratadi. Ajratib berishadi deb sessiyada tasdiqlaymiz deydi. 5 million kerak bo'ldi. Sizga necha kun vaqt kerak bo'ladi? Yo'q, unaqa murojaat bo'lmadi. Masalan 10 million, 15 millionni 10 kunda ham olib bergan paytimiz bo'ldi. Xo'p, endi nimaga blogerlarga ketyapti? Mana siz to'ppa to'g'ri aytdingiz, o'rnini to'ldiryapti. Chunki bizga kelsa deputatlarga, yo'q, bularga borsa 10, 15 kunlab, 20 kunlab, bir oylab vaqt ketadi. Yashang. Jahongir tilasani biling, boy bular aytdilar-ku. O'sha o'sha bu fondlari ham o'zining yo'nalishi bor-da, o'zining liniyasi bor, shuni oshini qila olmaydi. Masalan, kimdir deylik, misol uchun quloq eshitmaydi, quloqni operatsiya qilish kerak. Bularni bularda unaqa vakolati yo'q. Ularni o'zini profili ketib, yo'nalishi ketyaptida. Shuning uchun xalqda masalan har xil muammosi bor-da. Kimdir boshqa masala, iqtisodiy, ijtimoiy, bularni o'zining yo'nalishi bor-da. Shu yo'nalishdan kelib chiqib, bular yordam qila olmaydi, oshig'ini qila olmaydi, iloji ham yo'q-da. Bizda shunaqa vaziyat bo'ldi, 2020-yil 127 ta murojaat bo'ldi. Yurak operatsiyasi bo'yicha 127 ta murojaatdan 28 ta o'ta og'irini tanlab oldik. O'ta og'ir. Oqirmasiz, operatsiya qilmasiz o'ladi bola. Tushundingizmi mana gapim? Oqirmasiz o'ladi. Bolasini ko'karib qolgan holatda mashinada olib kelyapti. Olib kelyapti Ezgu niyat klinikasida, Akfemedlan klinikasi u yerda 13 ta, bu yerda 15 ta. Kirib gaplashib, mashina bolani oqqolaylik. Qilaylik mashina. Bizga garant turibmiz. Deb 28 ta bolani qarziga operatsiya qildirib oldik. Kafolat turimiz. Bu degani 800 million degani. Mana men aytmoqchi. Mana shunaqa bir samarali ishlar qilasizlar, boshqa qilasizlar. Mana hozir buni xalqimiz bilmayapti-da. Mana bitta bloger chiqib butun dunyoga jar solib, mayli u ham yordam beryapti. Rahmat unga ham. Bitta oilaga bo'lsa ham yordam beryapti. Bitta murojaat kamayapti, muammo kamayapti. Lekin sizlarni mana shunchalik qilgan ishlar, masalan, 25 ta farzandni saqlab qolish, uni hayotga qaytarish, yashashiga sababchi bo'lish ham, buning savobi ham katta, buni ajri ham katta. Sizlar shu narsani baribir qanaqadir ma'noda, mayli u murojaatchining yuzini ko'rsatmanglar, uni ertaga chiqishi bor, boshqasi bor, lekin qanaqadir yoritish kerak, xalqimiz bilish kerak, ko'proq pul sizlarga tushishi kerak. Yo, blogerlar minglab odamga yordam berishingiz kerak. Blogerlar o'sha muhtojlarni emas, aynan mana shunaqa tashkilotlarni reklama qilish kerak aslida. Ana o'shaning uchun do'stim boya aytdimki, hamkorlikda ishlash deganini mazmun ma'nosi mana shu gap edi. Men bunaqa bo'yapti-da, men uzr so'rayman. Yana bo'yinga qaytamiz. Hamma qilayotgan ishini reklama qilishmoq o'tib ketyapti. Qani bu yerda savob degan narsa qolmayapti-da. Savob degan narsa yo'q-da, faqat kimgadir yordam berdim, yordam bergani gapirilmaydi-ku. Unda bu ish bo'lib qolyapti-da. Yo'q, men faqat savob uchun emas, bu endi bular operatsiya faqat savob uchun emas, bilasizmi? Ehsonni nima uchun qiladi odam? Nima uchun qiladi? Savob olish uchun qilmaydimi? Yo, biz boshqa narsa o'tib ketyapmiz-da. Inson foniy bor, boqiy bor-ku. Hozir shu yerda bitta bular gaplariga ham qo'shilaman. Nisbatan men aytmoqchi bo'lganim, xufiyona ehson bor. O'zingiz uchun yaxshi xufiyona ehson. Oshkora ehson bor, ibrat uchun. Bu narsani biza oshkora hozir bo'yicha gaplashib, mavzu oshkora bo'yapti-da, hozir bo'yicha ibrat uchun ketyapti. Xufiyona ehson, siz ertaga chiqingda, misol uchun 10 ming so'm ehson qilib, xufiyona o'zingiz uchun, xolis Alloh uchun beraveramiz. U sizni o'zingiz uchun yaxshi. Oshkora ehson ibrat uchun yaxshi hammamizga.
boshqalarni ham shunga jalb qilgan holatda qilinadigan demoqchilar edi. Endi mana shu bu ham kerak, baribir hammasini indamay o'tirursa hech kim bilmasa to'g'ri-da. Indamay o'tirganimizda bizani mehrli qo'llar yoki mehrli insonlar, ezgu amal hech kim tanimaydi. Indamay o'tirmizda biz. Ibrat uchun bo'lsa, xalq gapiradi-yu, siz kimgadir yaxshilik qilsangiz, u unga bunga gapiradi, oshkor bo'lib ketaveradi. Bizani maqsad to'g'rilab olish kerak-da, maqsad. Endi yo'q, men sizning gapingizga qo'shilaman. Mana siz bitta bemor kelyapti-da. Misol, mehrli qo'llar yordam berdi menga deyapti. Bor mana mehrli qo'llarga bor deyapti. Faqat bemorlarga dalolat bo'yapti fondlar, lekin ehsonchilarga emas. Endi xulosa qilib aytsa to'g'ri aytasiz, mutlaqo haqsiz. Bu eng to'g'ri yo'l, eng zo'r yo'l. Lekin hozir zamon shiddat bilan oldinga ketyapti-da. Hozir ijtimoiy tarmoqda siz yo'qda aksirdi, kasal bo'ldi, o'ldi degan gaplar chiqib ketyapti. O'shaning uchun odamgarchiligimizni yo'qotishimiz kerak emas ekan, insoniyligini yo'qotmasdan avvalambor Allohning mehri uchun savobni qilishni davom ettirishimiz kerak ekan. Rahmat katta. Ehson yaxshi amal ekanligini inkor etmaymiz. Asosiysi saxovat yurakdan chiqishi manzilgacha yetib borish kerak. Bugungi muhokamalardan o'zingiz uchun hamma o'zi uchun tegishli xulosani chiqardi degan umiddamiz. Yana bir karra Ramazon muborak bo'lsin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.